Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala khayri halkihi Muhammed. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sahla illa ma cealtahu sahlan. Ve in şi'te cealtel hazne sahlan bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz ve kadirli din kardeşlerimiz, sizlerin berçelerinizle ve sizler arkali aile azalarınız, kavmi karındaş, berçe dindaşlarımızla hemimizin başımızda sayaban bulup kirip girgen mübarek Ramazan ayı bilen kutlayımız. Bu ayını Allah Subhanahu ve Teala ozu hahlegendek ibadetini kılıp, acir sevaplarını köplep kesip kılışımızda ozu yardımcı bulgen bulsun. Bu ayını bizler için rahmet ayı, mağfiret ayı, dozaktan azat buluş ayını hakikatige eğlentirsin. Bu ayını berekat eden vatanımız, halkımız, elimiz, yurtumuz için Allah Teala öz rahmetlerini nazil kılsın. Berekatları, semeratlarını nazil kılsın. Tinçlik, amanlikni berdevam kılsın. Daima mana şunga okşagan Ramazanlarga kayta kayta erişip özünü ibadeti de berdevam buluşumuzu nasip etsin. Elhamdülillah bu yılgı Ramazan'da köpçilik mumun Müslüman ülkeler bilen bir günde roza tutuşunu başlaş nasibe kıldı. Keçe İslam aleminin berçe tarafları da Ramazan ayı hilalini körüş marasımları bulup ötü. Ulamalar, adli insanlar, felakiyat ilmini mütexessisleri, köpleri ana şu ay keçe körüngerliğine, yani iki keç körün körüngen, endi bana elhamdülillah etteden başlayıp roza başlanışını tasdiqlaştı. Yani iki şembe günü, körünmegeni üçün, şembe günü birinci Ramazan boladıdır, aytıştı. Bu manada biz Müslüman alemini, yani iki köpçiliği, cüda hem köpçiliği bilen muvafık ravişte, bana bugün birinci taravah bulup, ertaga birinci roza bo'lishiga to'g'ri keldi. Bu ham katta bir vaqt. Ba'zi bir yurtlar avvaldan belgilab bugunni birinchi kun deyish qo'ygan edi. Ana endi ularda bir oz demak xarxorlik bo'lib qoldi. Men Moskvadan bugun asrdan keyin keldim. Ular kecha tarovuhni o'qishdi. Tarovuhni o'qib bo'lgandan keyin imom bu yil 31 kun roza tutamiz debdi. Çünkü roza kirmezsen bugün bir gün tutuşu yaptı. Anak oldu da ya da ha anak oldu ki demek bugün Ramazan mas. İrtege Ramazan. İmam taravuhunu okup o gündeyken halka aitip şuna kadar. Yani bu yıl 31 gün roza tutamız. Bir gün tutkanı not doğru çıkı yaptı bugün bir gün ki uyağı inşallah Allah nasip kısa 30 gününü tutuşu. Biz de elhamdülillah buna kadar her dem hayallik bulmadı. Kütüb bana kese hammasi aniq bo'lgandan keyin bugun Ramazonni birinchisi deb e'lon qilinishi albatta nihoyatda yaxshi bir xayr barakalik ish bo'ldi. Shu bilan birga bu kabi suhbatlarimizni o'tkazishga ham Alloh subhanahu va taolo o'zi yo'l berdi. Xayr barakat bo'ldi. Buning uchun demak harakat qilgan, yordamchi bo'lgan aziz insonlarni barchasiga tashakkur aytamiz. Jumladan ushbu masjid qavmiga, masjid demak idorasiga, rahbarlariga, xususan Jaloliddin hoji domlamizni o'zlariga takliflari uchun ko'rsatgan izzat ikromlari uchun chin qalbdan tashakkur aytamiz. O'tgan yillarda 3 yil davomida ruhiy tarbiya deb atalmish silsila suhbatlarni qildik. Bu o'sha ruhiy tarbiya deb atalgan kitobni har bir juziga bittadan Ramazonga to'g'ri keldi.
Bu narsani oxiriga yetkazdik. Endi bu yil yangi bir mavzu boshlash niyatimiz bor. Alloh subhanahu va taolodan duo qilib so'rab turasizlar. Bu mavzuni ham xayrli, barakotli, hammamiz uchun manfaatli qilsin. Oxirigacha go'zal bir tarzda yetkazib, hammamiz odob, axloq, hamma yaxshilik taraflaridan bir manfaat olishimizga Alloh taoloning o'zi yordamchi bo'lsin. Bu yilga o'tkazmoqchi bo'lib turgan suhbatlarimizning mavzusi Anbiyolar qissasi deb ataladi. Anbiyolar qissasi haqiqiy qissa hisoblanadi. Allohning nabiylari insoniyatni hidoyat mayoqlari, yo'lchi yulduzlari, odob namunalari, axloq o'rnaklari hamma tarafdan go'zal, yetuk, hammaga yo'lboshchi bo'lgan, hammani hidoyatga boshlagan, yaxshilikka buyurib, yomonlikka qaytargan, go'zal, ajoyib bir ishlarni yuzaga chiqargan Allohning tanlab olingan bandalari, nabiylarning qissalari albatta dunyodagi eng go'zal qissa, dunyodagi eng manfaatli qissa, dunyodagi eng o'rnak oladigan, namuna oladigan, foyda beradigan, haqiqat yo'liga yurishda yordam beradigan qissalar bo'ladi. Allohning nabiylari albatta Allohning ta'limotini bandalarga yetkazgan, o'z shaxslarida namuna qilib ko'rsatgan zotlar. Bularning qissalari, hayoti yo'llari, qavmlari bilan bo'lgan muomalalari, Alloh amrini bajarish borasida bu yo'lda ko'rgan jafolari hammasi faqat va faqat o'rnakdan, xayr barakadan iborat. Lekin ming afsuslar bo'lsin kim, bizgacha bo'lgan qavmlarda aynan mana shu sohada anbiyolar qissasi ma'nosida xatoliklarga yo'l qo'yilgan, noto'g'ri taraflarga burilib ketgan, bunday sharafli zotlarni sharafiga to'g'ri kelmaydigan buzg'unchiliklar bo'lgan. Ko'pgina qavmlarni anbiyolar hayoti qissasi to'g'risidagi axborlarida anbiyolarga mos kelmaydigan, ularni sharafini bulg'aydigan, ularni gunohkor qilib ko'rsatadigan gap so'zlar, voqealar, har xil narsalar aralashib ketgan. Ba'zi birlari esa anbiyolarni qissasini bo'rttirib yuborib, hatto ba'zilarini xudo deyishgacha borib yetishgan. Bularni hammasi demak zulm, beodoblik, anbiyolarni sharafiga to'g'ri kelmaydigan ishlarni qilish, aytishdan iboratdir. Alloh subhanahu va taolo islom dini bilan, Qur'oni Karim bilan, Muhammad alayhissalotu vassalom bilan insoniyatni buzilgan barcha buzuqchiliklarini tuzatgani kabi anbiyolar qissasi to'g'risidagi qissalardagi buzuqliklar, adashuvlar, noto'g'ri ketishlar, haddan oshishlarni hammasini to'g'rilab yo'lga soldi. Alloh o'zining oxirgi kalomi Qur'oni Karimda anbiyolarning qissasiga alohida e'tibor berdi. Ana shu tushga tushirgan mo'jiza oyatlari ila anbiyolar qissasining eng to'g'risini insoniyatga yo'lladi. Ana shu qissalarni siz bilan biz ahli bo'lishga, mu'min musulmon olarak Qur'onimizda o'qib o'rganish baxtiga sazovor bo'ldik. Qur'onda kelmagan ba'zi bir xabarlarni Alloh o'zining habib payg'ambarlari, nabiylarining afzali, mahluqotlarining eng yaxshisi Muhammad alayhisalotu vasallamni tillaridan u kishining hadisi shariflari orqali bayon qildi. Ming afsuslar bo'lsinki, Qur'on o'zimiz bilan bo'la turib, sahih sunnat hadislar o'zimiz bilan bo'la turib, bizning mu'min musulmonlarning ichida ham anbiyolar qissasiga buzuqliklar kirgani bor. Anbiyolarni fazliga to'g'ri kelmaydigan, obro'siga to'g'ri kelmaydigan, ularni balki gunohkor qilib ko'rsatadigan, adashgan qilib ko'rsatadigan, axloqsiz qilib ko'rsatadigan gap so'zlar, ba'zi bir voqealar, qissalar kirib qoladi.
Hatta bazı bir tafsir kitaplarımızda bu narsalar var. Anbiyalar kıssası deb atalgan kitaplarının ko'p gapları da bana şu narsalar yazılıp kalan, aytılıp kalan. Ayniqsa biz Türkiy kitaplar deymiz, ana şu eski Özbek tilida, Arap harfida yazılgan kıssa kitaplarda ana şundaki ilimge asaslanmagan, noto'g'ri axborotlar qo'shilgan kıssalar tarqalib qolgan. Shuning uchun ulamolarimiz ana shu qissalarni bor kitoblarni o'qimaslikka tavsiya qilishar edi. Bizni qiblagohimiz otamiz ham ana shu kitoblarni man qilardilar, bizga o'qimaysizlar. Uyimizda yo'q edi, boshqa yoqdan ham topishga keragi yo'q. Buni o'qimaysizlar, haqiqiy, demak, ilmiy asosdagi narsalarni o'qishni topshirar edilar. Asta-sekin bu narsalarni o'qib, o'rganib borib, haqiqatdan bu go'zal qissalarni mohiyatini, fazilatini, manfaatini tushunib yetdik. Man Tafsir-i Hilolni dastlabki juzlarini yozganimda 30-29 Qur'oni Karimni juzlarini qayerda shu anbiyolar to'g'risida gap kelsa, qisqagina o'sha qissalarini yozib qo'yganimda. Odamlar azgina bo'lsa ham tanishib tursinlar. O'zlari iymon keltirgan payg'ambarlar kimligini bilib qo'ysinlar degan ma'noda. O'sha paytda O'zbekiston qomusi ensiklopediyasini tahrir hay'ati ham murojaat qilib, bizga mana shu anbiyolar qissasini mo'jazgina kitobcha qilib bersangiz go'zal bir ish bo'lardi ham deyishdi. Lekin vaqt yetishmasligi, boshqa imkonlar oqibati bo'lmaganligi oqibatida ularni iltimoslarini bajara olmagan edik. Keyin alhamdulillah mana hadis va hayotni yozish demak paytida anbiyolar fazli degan bir bob chiqdi. Unda 5ta, 6ta payg'ambarlar haqida azgina hadislar kelgan edi. Mana shu fursatni men juda yaxshi bir fursat deb bilib, ana shu 6ta demak nomlari kelgan payg'ambarlarga qo'shib Qur'oni Karimdagi 25ta nabiy aytilgan bo'lsa, bittasi Rasul Akram alayhisalatu vasallam o'zoti va barakotga alohida bir kitob bo'ldi. Qolgan 24 nabiy alayhissalomlarga alohida bir kitob bo'ldi. Mana shunda asosan Qur'on uslubi, Qur'on iboralari, Qur'onda kelgan ma'lumotlar va qo'shimcha ma'lumotlar Rasul Akram alayhissalatu vasallamning sunnatlaridan olingan ma'lumotlar bo'ldi. Siz bilan biz nabiy alayhissalomlarni qissalarini o'rganishdan oldin nabiy degani nima degani o'zi? Rasul degani nima degani o'zi? Bilib olishimiz kerak. Nabiy so'zi arab tilidagi naba so'zidan olingan. Naba degani muhim xabar degani. Va yana bir ma'nosi yuksalish ma'nosini biladi. Demak, lug'atda nabiy so'zi muhim xabar va yuksalish ma'nolarini bildiriladi. Ulamolar istilohida esa nabiy Alloh subhanahu va taolodan xabarni qabul qilib olib, nabiylik martabasiga ko'tarilgan shaxsga nabiy deyiladi. Allohdan xabarni qabul qilib olib, Allohning elchisi bo'lish martabasiga ko'tarilib yuqorilagan zotni nabiy deyiladi. Rasul so'zi arabcha risola so'zidan olingan bo'lib, lutf bilan bir shaxsga bir narsani yuborishni risola deyiladi. Arablarda hozir birov-birovni sog'inib maktub yozsa, shuni risola deydi. Palonchiga men risola yubordim, pistonchiga risola yozdim deydi. Ana shu yuborib yozgan narsasi uni mehri muhabbatini, lutfi karamini demak boshqaga ifoda qiladi. Arablarda ba'zi bir xabar xususan suyunchili xursand xabar bilan bir odamni boshqa kishilarga yuborsa ham shuni ham rasul deydi. Elchi degan ma'nosi. Falonchi yo'lda kelyotib, ahli ayoli uchun o'zini kelganlik xabarini bildirish uchun rasulini yubordi deydi. Ya'ni xabarchisi, elchisi uyiga borib, falonchi kelyapti, falon yerga yetib qoldi deb aytishini shunday deb aytiladi. Ana endi shariatda esa Alloh subhanahu va taolo o'zining
dini talimatını yubarıp ve onu başkalarına hem yetkazışını tapşırgan zatka Resul deyiladi. Allah'dan Allah'ın haberini, malumatlarını, dini talimatlarını kabul kılıp oladı da başka kişilerine, yani özüge ümmet bulgan zatlarına ana şu haberlerini yetkazıcı zatını Resul deyiladi. Biz de Resul'ni hem, Nebi'ni hem peygamber deyip organı programımız. Peygamber sözü özü aslında Farsça söz hesablanadı. Peygam degani, o şey Risale degani, haber degani, elçilik degani. Ana şunun için, ana şu peygamı var adam degani. Yani Allah bilen bandalar ortasında elçilik kuruvchi şahs degani. Kur'an-ı Kerim'ni tafsir kılış barası da, cereyanı da, başka münasebetler bilen ben alahide itibar verdim. Kur'an-ı Kerim'ni ayetleri de Resul sözleri muhim bir caylarda işletilirdi. Nebi sözleri malum bir caylarda işletilirdi. Aylavi münasebetler, bardı geldiler, insanların ortasındaki buladığın gap sözler olsa köprak Nebi sözü işletilirken. Allah'ın buyruklarını yetkiziş, şeriatını tatbik kılış, çünkü okşagan umum demek insani gaplarını köprüge, Allah Teala Resul sözünü işletken. Bana bu demek nazik noktanı hem bilip alışımız gerek oladı. Hop, şimdi Nebi ve Resuller Allah'ını sevgen bendeleri özü talep algan bendeler. Bundan çıkardı ki Nebi buluş, Resul buluş, okup organış, ustozga shogird tushib harakat qilishdan bo'lmaydi. Kimni nabiy qiladi, Alloh o'zi biladi. Faqat Allohning tanlashi va ixtiyori va yo'llashi bilan bo'ladi. Birov o'qib o'rganib, 100 mingta kitob o'qidim, unisini yodlab oldim, bunisini yodladim, endi nabiy bo'ldim deya olmaydi. Ustozga shogird tushib ham bo'lmaydi, boshqa tarafdan ham bo'lmaydi. Bu nabiylik, payg'ambarlik Allohning ne'mati. İstegen bendesiyle tellev alıp birer. Ana şu istegen bendesi o şey zamanını yitup insanı buladı. Pakize insanı buladı. İşançlı insanı buladı. Adaplı insanı buladı. Ahlaklı insanı buladı. Amanetlik ve barca taraftan yitup insan buladı. Bundan biz bilemiz ki Nebi, Resul, Peygamber, insan. İnsan bo'lganda ham oddiy inson. Ya'ni boshqa insonlardan ortiqcha qandaydir g'ayritabiiy qobiliyatlarga ega bo'lgan emas. Ana basharun mislukum. Rasul akram alayhisolatu vasallam aytdi: "Men sizlarga o'xshagan basharman." Ana. Mana shu haqiqatni ham unutmaslik kerak. Hamma nabiylar alayhimussalom oddiy bashar farzandi bo'lganlar. Allah Teala farishtalarni nabi qilmagan, rasul qilmagan. Ko'pgina kofirlar shuni aytgan. Qana qilib o'zimizga o'xshagan odamga iymon keltiramiz? U ham o'zimizga o'xshagan-ku. Bizga osmondan farishta payg'ambar bo'lib tushmasmidi? Shunda iymon keltirardik deyishgan. Allah Teala ularni bu yolg'on, bo'xton bahonalarini yo'qqa chiqarib agar yeryüzüde ayak basıp, hatırcam yürgeller farişte bugani de, ularga men asmandan farişteni nebi kılıp çürerdim degan. Lekin yeryüzüde ayak basıp, hatırcam yürgeller adam. Bularga Allah adamdan, özleriden bugan peygamberini yuvaradı. İçilerden telle varadı, asmandan çürmeydi. Ne muçun? Agar Allah asmandan bitta farişteni çürüp, yerde yürgen adamlarga mana şu peygamber dese, halige, osmondan peygamber düşken de iman keltiremiz degenler, ana şular birinci olup, bu farişte ki biz kanakır onu kanakırlarımız deydi. Demek farişteların hususiyeti başka. Adamlarını bir işke teklif kılıp şunu kireylik yakışıp buladı deydiğen zat, özü avval kılıp kürsetiş gerek.
Ana shu odamlarni ichidan bo'lib turib, mana sizlarga o'xshagan odamman, mana qilsam bo'lyapti, sizlar ham qilaveringlar, bo'ladi deyish kerak. Farishta bo'lsa, bu farishtada och qolmaydi, chanqamaydi, uni hisob bo'laveradi. Biz endi notavon bandalar buni qana qilib qilar deydi, bahona chiqarishadi. Shuning uchun nabiylar, rasullar hammalari alayhimussalom oddiy bashar bo'lgan. Lekin şu adli başarının içinde yetuk başarlar. Ana, mana şu hakikatini hem biz düşünüşümüz gerek. Allah yana Kur'an-ı Kerim'de nebiler şehir ahalisinden erkeklerden buluşunu etken. Bu ham nebilerge has bir ama sıfatlardan hesaplanadı. Şehir ahalisi degani şu madaniyat, fan, oku, bilim, rivojlangan joy shahar. Sahroda yaşayan adamlarda maktab yok, okuşu imkanı yok, ilim alış imkanı yok. Ularga bir az demek, bunaqa marifi işler, hidayat işleri ağır keladi, tushunmaydilar. Erkek bo'lib ayol bo'lmaganligi esa payg'ambarlik ağır mashaqqatlik büyük zarbalarni, og'irliklarni ko'tarishni taklif qiladigan ish. Alloh taolo ayollarga unaqa og'ir ishni yuklasa, demak adolatdan bo'lmaydi. Rasul akram alayhisolatu vasallamga vahiy tushgan paytida terlab, pishillab, g'alati bir holatga qiyinligidan ulovni ustida bo'lsa, ulov cho'kkalab qolar edi. Zayd ibn Sabit radıyallahu anhu aytadılar ki, ben Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın tizzalarını tegizip oturganımda vahiy çıkıp olgan, şunda sonum yorulup getirdi gendiydi. Buna kadar salarını ayarlar kan akılıp kabul kılışadı. Bundan ki nebilerin hamması, demek uruşka çıkışken, eli yurt nuhmaya kılışken, katta ağır maşakkatlarını bacarışken, bularga albatta ayarlarını teklif kılış, Allah Teala'nın adaletinden bulmaydı. Demek, ayollardan nebi bulmasligi ayollarını pastlatış emez, belki ularını uluğlaş, ularını özüge münasib narsani rava görüştür. Allah Subhanahu ve Teala ayollardan nebi kılmagarlige, ayollarını pastlatış emezliginin yarkın derini nebilerini hem ayollar tukkanıdır. Yani nebilerini hemmesini anası var. Otasi yo'q nabiy bor Isa alayhissalom. Lekin onasi yo'q nabiy yo'q. Mana bu haqiqatni ham bilish kerak. Demak, Alloh ayollarni sharaflab, nabiylarga ona bo'lish mansabini ularga ravo ko'rgan. Nabiy alayhissalotu vasallamlarning xususiyatlaridan yana aytadigan bo'lsak, har bir nabiyni nabiyligini tasdiqlash uchun Alloh taolo ularga o'zining vaqtiga, odamlarini tushunchasiga munosib ravishda mo'jizalarni bergan. Mo'jiza degani ojiz qoldiruvchi narsa. Ya'ni boshqa odamlarni ojiz qoldiradi. Nabi Alloh bergan fazli karam o'sha nabiylik mo'jizasi bilan bir g'ayri oddiy ishni ko'rsatadi, boshqa odamlar shuni qilishdan ojiz qoladilar. Ana shunda ha, bu oddiy demak, odammas Allohning rasuli bo'lgan, Allohni qo'llab-quvvatlashiga sazovor bo'lgan odam ekan bu. Nabiyman degan gapi rost ekan deb tasdiqlashga boshqalar majbur bo'lishadi. Alloh har bir nabiyga o'zining davri, o'sha vaqtni sharoiti, tushunchasiga qarab o'sha yerga mos keladigan mo'jizalarni bergan. Misol uchun Musa alayhissalomga sehrgarlik kuchaygan paytda kelganlari uchun ularni sehrini yo'q qiladigan aso va boshqa shunga o'xshagan mo'jizalarni berganlar. Rasul sifatida, nabiy sifatida Musa alayhissalomni tan olishiga aynan shu sehrlaganlar bilan bo'lgan muboraza demak sabab bo'lgan. Hammasini to'planib qani sehrlarni tashlaylar deganda tashlashgan. Arqonni tashlasa ilon bo'lib yurib ketyapti, Hasanni tashlasa kattaroq ilon bo'lyapti, hamma qochyapti, hatto Musa alayhissalom orqaga tisarib turganlar.
Allah la taqam degan, qo'rqma, qo'lingdagi asoni tasha. Asoni tashasalar, ajdarha bo'lib haliklarning hammasini yutgan, undan keyin sehrgarlar birinchi bo'lib o'zlarini tasha biz iymon keltirdik deyishgan. İsa aleyhisselam kelganlarida odamlar modda paras ekan. Hozirga o'xshab shu ushaganimga ishonaman, ko'zim bilan ko'rganimga ishonaman, uningga ishonaman, boshqasiga men ishonmayman der ekan. Shuning uchun u kishiga ana shu modda paraslarni qoyil qoldiradigan, ojiz qoldiradigan mo'jizalarni berganlar. Onadan ko'r bo'lib tug'ilgan, ko'zi yo'q bo'lib tug'ilganlarning ko'zini ochadigan bo'ldi. Badani oqarib qolib, tuzalmayotganlarni shunday qilsalar tuzalib qoladigan bo'ldi. O'lganlarni tirik tirganlar. Ana o'shundan keyin bu biz qilgan narsalarimiz, demak noto'g'ri tushunchada ekanmiz. Alloh bersa bunaqa narsalar bo'lar ekanda degan nimaga kelgan? Tushunchaga kelgan qavmlar. Har bir nabiyni, o'tgan nabiylarning hammasini mo'jizasi o'sha nabiyning hayoti bilan chambarchas bog'langan. Nabiy alayhissalomni Alloh taolo vafot ettirsa, mo'jizasi ham to'xtagan qolgan. Egasi qoldi, tamam, endi qaytarib bo'lmaydi. Rasul akram Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga Alloh taolo bosh mo'jiza qilib ma'naviy narsani, Qur'oni Karimni berdi. Boshqa payg'ambarlarning hammasining mo'jizasi Rasulullohda bor. Lekin ular oddiy narsa. Oddiy narsa buni mo'jiza deb ko'z-ko'z qilishga arzimaydi. Oddiy bir holatlarda o'tib ketgan. Bugun endi biz o'qib payg'ambar alayhisolamning mo'jizalari 1 2 3 deb qator-qator qilyapmiz. U vaqtida hech narsa bo'lmagan. Mashinaqa kechasida qorong'i, chiroq yo'q, boshqa narsa yo'q. Rasulullohning suhbatlarida o'tirib, sahobalar ko'chaga chiqsa, hassalari yo'lni yoritib ketavergan. İkide sahabi gaplashib ketishyapti, hassasini uchidan yorug'lik chiqib yo'lini yoritayapti. Borib, unisi uyiga kiradigan, bunisi uyiga kiradigan, xo'p, yaxshi qolding, nima desa o'sha vaqtni gapini aytib, ikki yoqqa burilsa, haligi nur ham burilib, uyiga ketadigan yo'lni yoritib ketyapti. Ular kecha ertaman chiqib, "O, men uni ko'rdim" deyishmagan. Rasulullohning oldidan chiqqanimizdan keyin bo'ladi-da bu degan. Ya'ni oddiy bir holat bo'lgan bu narsalar. Hatto Me'rojda yugurib kelib Abu Bakrga shunaqa deyapti bu og'oyining deganda men undan kattasiga ham ishonaman deganlar. Nima u desa, osmondan xabar kelyapti deyaptilar. Ana shu osmondan kelgan xabar Qur'on asosiy eng katta mo'jiza Rasul akram alayhisolatu vasallamga. Ma'naviy mo'jiza. U zotni jismonlari rafiqul a'loga ko'tarilib bu dunyodan ketsalar ham mo'jizalari boqiy turadi. Qur'on mo'jizasi hozirgi kungacha har kuni, har oy, har yilda namoyon bo'lyapti. Hozirgi kunda ota-bobolarida 7 pishidan beri boshqa dinda yurganlar musulmon bo'lishiga asosan Qur'on sabab bo'lyapti. Qur'onni chala-bula qilgan tarjimasini o'qib ko'plari musulmon bo'lishyapti. Hamma tarafdan, ilmiy tarafdan, balog'at, chiroyli so'z, til jihatidan hattoki oyatlarni harflarini soni jihatidan ham mo'jizasi bor. Ilmiy jihatdan Qur'onni hamma taraflardan mo'jizasi kundan kunga ko'payib boryapti. Islomni Rasulullohning eng asosiy mo'jizasi sifatida bardavom turibdi. Mana payg'ambarlar alayhimussalatu vasallamni mo'jizalari borasida aytilishi mumkin bo'lgan qisqacha gap mana shundan iborat bo'ladi. Allohning rasullarining vazifalari nimadan iborat? Nimaga Alloh nabiy tanlab olib boshqalarga nima qilyapti? O'zining ta'limotini yetkazishni so'rayapti. Bularning vazifasi nima? Demak, bular yetuk insonlar bo'lganlari uchun boshqalarga shu demak haqiqatni yetishtirish kerak. Alloh hammaga o'zi xabar beraversa bo'lar edi. Hammaga o'zi xabar beraversa bo'lar edi. Yo'q. Hamma o'ziga o'zi namuna bo'lolmaydi. Shuning uchun Alloh taolo insonlarning ichidan eng yetugini tanlab, ana shunga demak o'sha zotga o'zi yuborgan ta'limotlarga amal qilish imkonini berib, boshqalarga namuna bo'lib, hamma shunga intilsin.
Nabiydan o'rnak olsin, ta'limot olsin, o'rgansin va shunga harakat qilsin. Alloh Qur'onni tushirib qo'yib, hamma o'zi o'qib olaversin desa bo'lardi. Yo'q. Qur'onni tushirdim, Rasul o'qiydi, sizlar eshitasizlar, aytib beradi, shuni aytasizlar. Shuning uchun bugungi kunda mazhabni tan olmay, ulamolarni tan olmay, Qur'on bilan sunnatga amal qilaman deganlar eshitib qo'ysin. Alloh hikmatli zot, Qur'onimni tushirdim, hammang o'zing o'qib ol demagan. Nabiyga tushirdim, nabiy o'qib beradi, shunga o'xshatib o'qinglar. Nabiy sharhlab beradi, ana shunga qarab amal qilinglar degan. Ulamolar anbiyolarni merosxo'rlari. Nabiy alayhissalotu vassalom o'rgatgan ta'limotlarni o'rganib, har zamonning ulamosi o'zini xalqiga yetkazib turadi. O'sha mazhab bosli aziz mu'tabar ulamolarimiz Abu Hanifa u kishini shogirdlari, Imom Shofiy, Imom Malik, Imom Ahmadlar ana Rasulullohning davrlariga yaqin eng yaxshi Qur'onni tushunadigan zotlar, eng yaxshi sunnatni tushunadigan zotlar mana fiqh ilmini demak siz bilan bizga meros qilib qoldirdilarki, Qur'onni qanday qilib yaxshiroq o'rganib unga amal qilamiz, sunnatni qanday yaxshiroq o'rganib unga amal qilamiz. Kim shu yo'ldan chiqsa adashadi. Hozirgi kunda o'sha nima desa bo'lib, jangari bo'lyaptimi, boshqa bo'lyaptimi, islomning nomiga daloq tushirayotganlar hammasi birortasi shar'iy ilmlarni o'qigan odamlar emas. Men bundan 1-2 yil oldin Iordaniya televizorida biz bilan bir yarim soatcha suhbat bo'ldi. Bir og'aynim Adil Faloh Kuveytlik birodarimiz gaplashib turdik, u kishi aytyapti. Misrda dedi 3000 ta terroristni olib o'rganishib ko'rdi dedi. Birortasi shar'iy ilmlarni o'qimagan ekan. Bugungi kunda nomi chiqqan eng kattalarini olgan. Ana shariatni o'qimasdan turun, o'rganmasdan turun, ulamolardan ijozat olmasdan turun, o'zicha gap aytish, fatvo chiqarish mana shunaqa oqibatga olib keladi. Buni mana aynan nabiylarning qissasidan o'rganamiz. Alloh har zamonda eng oddiy odam otani 3 kishilik yoki 2.5-2 kishilik jamiyatiga ham nabiy bergan. Odam otani ayoliga nabiy qilib qo'ygan. Hozirgi kelib ham nabiyga insoniyat muhtoj. Har kim o'zi Allohning kalomini o'qib, o'zi tatbiq qilaman deyishga hech kimning haqqi yo'q. Ular ham odam, biz ham odammiz deyishadi. Mana bu buzuq fikrdagilar. Xo'p, sen odam bo'lib o'zing dars o'qimagan bo'lsang, qana qilib odam bo'lasan? Shariatni o'qimagan bo'lsang, boshqa o'qishda o'qigansan, endi kelib nima odamlik da'vosini qilasan? To'g'ri odamsan, lekin Qur'onni bilgan odam emassan. Sunnatni bilgan, shariatni bilgan odam emassan. Mana nabiylarni demak qissalaridan qanday foydalar chiqadi bizga. Xo'p, nabiy alayhissalotu vasallamlarni yana bir muhim holatlaridan bittasi har nabiyni o'z qavmiga o'z tili bilan yuborilgan. Faqat Rasul akram alayhissalotu vasallamni o'sha vaqtda o'z qavmlariga o'z arab tillari bilan yuborsa ham risolatlarini olam shumur qilingan. Nima uchun desa, chunki mana shu oxirgi din, bundan keyin din kelmaydi. Umumiy din va shu arab tili mana shuni ko'taradi. Yillar o'taveradi, qavmlar o'zgaraveradi, tillar o'zgaraveradi, Qur'on o'zgarmaydi. Har qanday yangilik chiqsa ham shuni ko'taraveradi, sharhini qilib beraveradi, hidoyatga boshlaveradi. Hozir arablarning tili o'zgarib ketgan. Ko'chada gaplashayotganda u tushuna olmaydi, azmoz o'rganmagan odam. Ya'ni Qur'on tilidan uzoqlashib qolgan. Misrliklarga borib, Qur'on tili bilan dona-dona qilib yaxshilab gapirsang, sadaqallohul azim deydi. Ya'ni Qur'on o'qiyapsanmi degani bu. Shu darajada uzoqlashib qolgan. Lekin Qur'on turibdi, hidoyat mayog'i bo'lyapti va bu kitob yana qancha insoniyatning umri bo'lsa, yana hidoyatda bo'lib boraverishi bor. Arab tili mana shu qobiliyatga sazovor bo'lgani uchun Alloh qiyomatgacha boqiy qoladigan kitobiga til qilib mana shu tilni tanlab olgan. Xo'p, mana shu demak haqiqatlar, mana shu buyuk bir fazilatlar Qur'oni Karimda kelgan 24 ta nabiy alayhissalom va salotlardan
hayotlarida bor. Xo'p, demak, nabi bilan rasulni farqini aytdik. Nabi o'zi xabarni qabul qiladi-da, birovga aytishi, o'rgatishi talab qilinmaydi. Yana bittasi, nabiga yangi shariat kelmaydi. Nabiga Allohdan vahiy keladi, xabar keladi, nabi bo'ladi, lekin o'zidan oldingi davom etib turgan shariatga amal qilaveradi. Rasul Allohdan kelgan xabarni boshqalarga yetkazishi majburiy. Yetkazishi kerak. Men xabar berdim senga, bandalarimga yetkaz desa, demak rasul bo'ldi. Rasul bo'ldi. Ana rasulga endi yangi shariat keladi. Oradagi farq shu. Rasullar ham bashardan, ham maloikadan bo'ladi. Alloh taolo maloikalardan ham rasulim bor degani oyatlari bor. Jabroil alayhisalom misol uchun Allohning rasuli va u zot Allohning kalomini, navahisini payg'ambarlarga yetkazib turgan buyuk farishta hisoblanadi. Xo'p, nabiy rasul alayhimussalatu vasallamlarni demak hayotlari hammamizga o'rnak. Mana shu haqiqatlarni demak bildik. Shu bilan birga nabiy rasullar ikki qismga bo'linadi. Bir qismlari ulul azm degan Qur'onda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Alloh taolo xitob qilib ulul azm rasullar sabr qilgandek sen ham sabr qilgin degan. Ulul azm degani azimat egalari, azmi qaror egalari, boshlariga mushkullar tushgan, katta kulfatlar tushgan, buyuk og'irliklar tushgan, lekin shularni hammasini sharaf bilan yengib chiqib Allohning aytganini oxiriga yetkazgan zotlar. Ular Nuh alayhisalom, Ibrohim alayhisalom, Musa alayhisalom, Isa alayhisalom va Allohning habibi Muhammad alayhisalomdir. Nabiylarning hammasi amonat egalari. Ya'niki o'zlariga yuborilgan vahiyni biror harfini o'zgartmasdan omonat qilib, demak, bandalarga yetkazgan zotlar hisoblanadi. Xo'p, nabiylar omonatli bo'lishlari bilan birga biz hammalariga bir xil iymon keltirishimiz vojib. Qur'onda nomlari kelgan nabiylarga Allohning nabiyisi va haliga aytilgan sifatlarni hammasini sohibi deb iymon keltirishimiz vojib. Agar Qur'onda 24 ta nabiyga ishonib turib bittasini inkor qilaman desa, u odam musulmon bo'lmaydi. Musulmon bo'lmaydi. Ana, demak hamma nabiyga birdek oralarini farqlamasdan iymon keltiriladi. Shu bilan birga Alloh taolo nabiylarning ba'zilaridan ustun qilib qo'yganini, afzal qilib qo'yganini o'zi Qur'onda aytgan. Mana ulul azmlarni aytdik. Afzal degani shu. Yana boshqalarini ham bor. Uni Alloh o'zi belgilaydi. Bandalar qaysi payg'ambar afzalni bir-biriga savol berib surishtirishga haqqi yo'q. Alloh o'zi belgilaydi kimga nima sharafni bergan. Kallam Allohu Musa taklima. Musa alayhisalom Alloh o'zi gaplashgan. Boshqa payg'ambarlarga farishta yuborgan. Shunga o'xshagan Qur'onda kelgan haqiqatga, hadisda kelgan haqiqatga ishonamiz, o'zimizcha biror narsa demaymiz. Rasul akram alayhisolatu vasallam meni boshqa payg'ambarlardan afzal demaydi degan hadislari bor. Bu kamtarlik. Bu büyük kamtarlik. Alloh u kishini o'zi maqtab turibdi-yu, o'zlari meni boshqa payg'ambarlardan afzal ko'rmaylar deyapti. Bu kerak. Ana o'sha biz hamma payg'ambarlarga iymon keltirishimiz bizni ummatimizni buyukligidandir. Insoniyatni birinchi kunidan boshlab oxirgi kunigacha hammani e'tirof qilish, hammaga iymon keltirish, hammani ulug'lash payg'ambarlarni bu hech bir ummatga sazovor bo'lmagan buyuk baxtdir. Shuning uchun biz mo'min musulmonlar hamma qavmlarni e'zozlik narsalarini, payg'ambarlarini, kitoblarini, dinlarini, shariatlarini ehtirom qilamiz. Bizchalik bu narsani yo'lga qo'ygan hech kim yo'q. Mana mana shu yerda o'tiribmiz, hamma payg'ambarlarning nomi bor bolalarning ichida, mana shu namozxonlarning ichida. Kimdir ismi Musa, kimnikidir Isa, kimnikidir Zakariya, kimnikidir Ilyos.
Hani peygamberlerin ismini koyamız. Kızlarımızda Maryam, Sara isimler hepsi var. Bana şu an ötken peygamberlerle bugün bizim büyük ihtiramımızın bir namunası. Bu degani nima degani? İslam ümmeti barcha nabiylarning haqiqi merosxo'ridir degani. Ularni ehtirom qiladi. Ular to'g'risida bir og'iz nojo'ya gap aytmaydi. Hammasi, demak, fazl, hammasi yaxshilik, hammasi xayr, hammasi baraka bo'ladi. Alloh subhanahu va taoloning buyuk nabiylari haqidagi qissalarni o'rganishga kirishar ekanmiz. Allohdan mana shu qissalardan manfaat olishimiz, mana shunday bir bahra topishimiz, hamma tarafdan yaxshilikka sazovor qilishini so'rab duo qilib qolamiz.